Assalomu alaykum, kanalimizga hurmatli obunachilar. Bugun ko'chmas mulkimiz, xudo xohlasa, Urganch shahrida 9 marshrutkaning yonida 9 этаж li binoni 9 этаж ida liftga ega 60 kvadratli 2 xonali kvartiramizni tanishtirib o'tsak, do'stlar, bo'lib berish sharti bilan bo'ladi. Bo'lib berish deganimiz 210 million so'm pul mulk egasiga berasizlar, 210 million so'm pul остатка si qolgani. Har oyda 3 milliondan to'lanib turibdi. Videomizni o'tkazmasdan ko'rsangizlar, xudo xohlasa, tushunib olasizlar. Do'stlar, joyimizni kvadrat metrlari 60 kvadrat metr, liftimiz постоянно ishlab turibdi. Bu yerlarimizda детский площадка lar, mashina парковка, hamma narsamiz bor. Yana bir tushuntirib o'tamiz, do'stlar, 210 million mulk egasina berib, 210 million so'm остатка si qolgan. Shuni bo'lib berish sharti bilan to'lab o'tiraverasizlar, do'stlar. Qani ketdik, joyimizni ko'rsatamiz endi. Hurmatli do'stlar, uch xo'jalik yonimizda, uch xo'jalik bu yoqda bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim deb kirsak, ko'rib turganingizdek, girgan yerimiz dim keng bo'ladi bu yoq tarafda. Do'stlar, girgan yerimiz dim keng bo'ladi. 1, 2, 3, 4, 4 eshik. Birinchi санузел dan boshlasak, санузел imizni ko'rib turibsizlar, ya do'stlar. Санузел imizda Aristonimiz ham, hamma narsamiz bor, gap yo'q. Ava. Bu yonimizga kelaversak, bu yonimiz спальный bo'ladi. Спальный da g'ollarimiz qoladi, perdalarimiz qoladi. И ochiq balkonimizga ega, do'stlar, xohlasangizlar bu yerni ham akvadan baylanatib, akvadan qo'yib, bu yerni ham bir xona qilib bersangizlar ham bo'ladi. Mabodo kerak bo'lsa, yana ham bir xona. Lekin 60 kvadrat ham ajoyib, lekin do'stlar. Tag'i bu yerimizda g'oli и perdalar qoladi deb aytildi. Bu yonimizga kelaversak, to'g'rida eng keragi yana ayollarimiz uchun oshxonasi. Oshxona mebellarimiz qoladi shu yerda. Bu mebellarimiz qoladi shu yerda. Yana кухня mebel, oshxona mebel, gaz plita shular bizda qoladi do'stlar. Jalizam tashlab ketadi, aytdim. Ko'rib turganingizdek hamma narsasi ajoyibgina do'stlar. Bu yonimizda yana bir xonasi, mana jaluzilar, bu yerimizda g'oli, perdalar qoladi do'stlar. Потолок imizni ko'rib turibsizlar, потолок larimiz ham натяжной потолок da. Telefon nomerlaringizni kutamiz. Bo'lib berish shartini oldindan tushundingizlar. Oldindan tushuntirib o'tib ketdim. Videomizni to'liq ko'ringlar, o'tkazmasdan to'liq ko'rsangizlar hamma narsasini tushunasizlar do'stlar. Like, подписаться ayamanglar bu joyga, xudo xohlasa. Do'stlaringiz qidirib yurgan bo'lsa, oldindan bo'lib berish sharti bilan joy yo'qmi, do'stlar qidirib yurgan bo'lsalar, do'stlaringiz qidirib yurgan bo'lsa, bemalol shu joyimizni tashlanglar. Ko'p narsasini tushuntirib berib bilmagan bo'lishim mumkin. Telefonda kelasizlar, tushuntirasizlar. Gaz, свет, suvdan вообще muammosi yo'q. Свет suv chiqmaymi deb o'ylamanglar. VIP suv VIP dar shorlab chiqadi do'stlar. Ina. Ina suv kelib turibdi. Shorlab. Вообще birinchi этаж dan, ikkinchi этаж dan, uchinchi этаж dan. Ajoyibgina, gap yo'q. Ko'rib turganingizdek, do'stlar. 60 kvadrat.